Bugun innovatsion rivojlanish vazirligi hamda sog'liqni saqlash vazirligi bilan hamkorlikda tibbiyot tizimiga oid loyihalar taqdimotiga bag'ishlangan seminar trening tashkil etildi. 18 maydan 20 mayga qadar o'tkazilishi reja qilinayotgan taqdimotlar, ilmiy natijalar, shuningdek yangi loyihalar taqdimoti ham bo'lib o'tishi reja qilinmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. 3 kun o'tkazilishi reja qilinayotgan ilmiy loyihalar 100 tadan ortiq. 1 kun koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq erishilgan ilmiy yutuqlar muhokamasi bilan boshlandi. 2020-2021 yillarda tibbiyotda ilmni rivojlantirishga Innovatsion rivojlantirish vazirligi tomonidan qo'shilgan hissasi 78 dan ortiq tibbiy loyihalar amalga oshirilgan. Keyingi boshqa kasallik bo'yicha ham pandemiya bo'ladigan bo'lsa, boshqa kasallik bo'yicha ham epidemiya rivojlanadigan bo'lsa, qanday yo'l tutish kerak? Qanday unga tayyor bo'lishimiz kerak? Tayyorgarligimizni oshirish to'g'risida barcha ishlar ketadi. COVID-19 infeksiyasiga qarshi 6 turdagi vaksina yaratilgan. Shuningdek, loyihalar qatorida koronavirusni davolash uchun dori vositasi hamda 2021 yildan buyon tadqiqot olib borilayotgan sigir va echki suti bilan davolash bo'yicha loyiha taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Vena, Germaniya, Avstriya mollarimizda O'zbekiston va Xitoy vaksinasi bilan emlanishdi. Malayziya va sutimizda koronavirusga qarshi immunitet paydo bo'lganini biz aniqladik va tasdiqladik uni. Bu sutni ichgandan so'ng odamda koronavirusga immunitet paydo bo'lib, bir oycha saqlanadi. Taqdimotlar qatorida onkologiya yo'nalishida 3 loyiha taqdimoti ham bor. Tibbiyot ilmi fani va ko'rgazmasi mavzusida tashkil etilgan seminar trening 20 mayga qadar davom etadi. Ushbu yo'nalishga qiziquvchilar esa bu tadbirda qatnashishlari va eng so'nggi loyihalar bilan tanishishlari mumkin. Tabassum Mutamuratova, Davronbek Sufarov, Hojiakbar Bahodirov, Hudud informatsion dasturi uchun.